Bahodir aka. Sultonov, bu yoqqa keling. Bormisiz? Qalaysan, akajon? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelsan Farg'onaga. Ha, rahmat Nima aka. qilib yuribsan? Aka, ana ko'rsatuv zoti nima edi? Navobaxsh ohanglar. Navobaxsh ohanglarga shunaqangi bir ajoyib hofiz olib keldim, aka. Ye, qani? Maza qilib yuborasiz. Ye, zo'ru. Faqat bitta но tarafi borda, Nimasi bor? pulini berish kerak, aka. Beramiz. Aniq aka. Aniq. Hijolat qilmang. Zo'r hofizmi? E, aka, nima deyapsiz? Ikkita bulbul o'lib qoldi choyxonada. Dahshat. Bulbul boqib qo'ygan ekan. Deyishyotgandi. Hofiz ovozidan keyin deb ikkitasi ketib qoldi. Ko'raylikchi, qani? Hofiz, keling. Voy dod, voy nima o'tirishni qarang. Aka, bunaqa Keling, hofiz. Уверенный hofizni ko'rishinglar. Ana, aytsinmi? Qani, bir eshitaylikchi, Bitta, hofiz. bitta yor uka, yor. Aytaraymi? Yor, yor, yor. Tayyormisizlar? Ha, pachaqlarchi. Eh, mama guldirak, mama guldirak, gumburlasangchi, zerikiblar ketdim-ku, ko'nglim osangchi. Sendan boshqa meni kim bor axir, o'zingga biror kecha yotib qolsangchi. Bo'ldi. Bo'ldi. Anaqa, Shuhratjon. Ha. Bu ukamizni yaxshilab o'qitib yuborgin. Bo'lmadi. Hey! Odamni betiga unaqa gapirmang. Bo'lmadimish. O'zing bo'lmading, o'zing. Yo. Siqilma. To'g'ri gap, Yo. qotib qoldim. Siqilma. O'zing ham aytishni juda противный aytding. Aka, aytdimmi? Ha, lekin 18 plusi yo'q. To'ppa to'g'ri. Men seni-chi boshqa loyihaga boraman. Yur jonim, yur.